Alo, o'rtog'im aytgan joyingga keldim, kelyapsanmi? Bo'ldi, bo'ldi. Ne do'stim, yaxshi keldingmi? O'rtoq kutib qolmading? Yo'q, yo'q, bemalol. Yaxshimisan? Rahmat. Yetgan mashinam o'rtoq. O'ta zo'r-u, ha? Soстоянияsi zo'r o'rtoq. Ko'r. Kraskalari top-toza. Salonlari ham yaxshi ekan. Kraskalari top-toza. 2022 10 mingina yurgan. Bitta kenishki minganlar, doktorlar ishga borganlar kelgan. Menga yoqdi lekin. Ko'rasan. Narsa qilib minasan o'rtoq. Puli o'zing bilan ketadigan Ya, senga ishonaman do'stim. Shunda mana shu domda tog'am turadilar. Shunda telefon qilib tushib ko'rib bersinlar. Voy, sen menga ishonmayapsanmi o'rtoq? Ya nimaga unaqa deysan? Voy, yaxshi narsa olib kelganman men senga. Men ham do'stim pulni bilasan, bir so'mdan yig'ganman. Yetmaganiga qarz oldim do'stim. Mayli, ko'r o'rtoq, ko'rsatib o't. Alo, assalomu alaykum. Tog'a yaxshimisiz? Ha, men keldim, shunda domingiz orqasida edim. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Bo'ldi, o'rtoq, hozir tushyaptilar. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rsatib ol bemalol. Tog'aylar bekor ovora qilding-da o'rtoq. Mana o'zlari keldilar. Nima gap, tuzukmisan? Tog'a yaxshimisiz? Sen xabarga tekshirma, qalay? Ha. Kam qalay, yaxshimisan, charchayapsan, nima gap? Tog'a mana shu mashinani olmoqchi edim. Yaxshimisan? Bitta ko'rib bering. Zo'r de ukam, yaxshiligi. Yaxshi mashina bo'lsa yaxshi-da. Og'ayning bo'lsa kerak. Ha, eng qalin yaqin do'stim. Ha, do'sting seni aldamaydi, jiyan. Xudo xohlasa o'rtoq zo'r mashina. Tog'aylar ko'ryaptilar. Menga ham yoqdi, xudo xohlasa olib ketamiz, nasib qilsa. Mashina zo'r, 10 ming yurgan. Kraskalari top-toza xudo xohlasa. Jiyan shundoq qarab olgan menga. Hozir o'rtoq. Mashinada ikkita eshik alishgan ekan. O'rta stok. Mana shu o'zida hali bo'lyapti. Ikkita eshik o'rta stokida sepilgan. Men u yog'ini ko'rish hojati yo'q, jiyan. Menga toza deb aytdi. Endi og'aynim bilan o'zing gaplashib. Jiyan, men shoshib turdim. Bilet qoldirib qo'ygan, hopmi? Sog' bo'ling. O'rtoq, mana ikkita eshik sepilgan ekan. Stolkasi almashgan ekan. Ha, menga toza degding. Tog'ay yaxshi ham bo'lsalar kerak o'rtoq. Masalan, yomon narsa olib kelmayman-u. Do'stim, do'stligimizni pulga sotdingmi? Yo'q, o'rtoq, unaqa narsa bo'lgani yo'q lekin. Sog' bo'lgin.